xoyini yoki gilavrachni o'rniga o'tirmoqchi bo'lgan odam deb o'ylayapman men. Tashabbusli byudjet uchun ovoz yig'ishga majburlandi deya xabarlar tarqaldi. Shu bir kunda 200 ta odam keladi. Bizda tibbiyot birlashmasida noto'g'ri tarqatilgan. Lekin hech qaysi xodimlar na pul yig'ilgani yo'q. Lekin kasallarimiz ham yordam beryapti, xolislar o'zlari mayli bo'lim uchun bo'ladigan bo'lsa deb. Hukumatda u. Lekin bu yerda hech qanday pul yig'ish yo pul to'g'risida gap ketgan yo'q. Ijtimoiy tarmoqlarda Farg'ona viloyatining O'zbekiston tumani tibbiyot birlashmasi rahbari tomonidan xodimlarni tashabbusli byudjet uchun ovoz yig'ishga majburlandi deya xabarlar tarqaldi. Xo'sh, ushbu xabarlar qanchalik asosli? Buni bilish maqsadida biz hozirda Farg'ona viloyatining O'zbekiston tumanidagi tibbiyot birlashmasiga keldik va bu yerdagi xodimlar bilan suhbatlashamiz. Lekin bemorlarimiz chin yurakdan beryapti. Chunki o'zimiz kelib yerda davolanib ketamiz, chiroyli xonalarda o'zimiz yotamiz. deb masalan xursand bo'lib beryapti. Shu bir kunda 200 ta odam keladi. Mana shu yerga 200 ta odamga yordam ko'rsatilyapti. Chiroyli xonalar, issiq xonalar. Shuni ham open byudjetda yutganmiz, harakat qilganmiz, aytilgan gilavrach harakat qilgan. Xalqqa yaxshi-ku mana. Xalq foydalanyapti shu narsadan. Bu detskini ham bolalar bo'limi, terapiya bo'limlarini remont qilsak, xalqimiz kelib shu yerda bo'ladi. O'zbekiston tumani xalqi. Endi gilavrachimiz Qo'qondek bo'lib turib, biz o'zimiz aytyapmiz, Qo'qondek bo'lib turib shu odam shunchalik harakat qiladi. Nimadir qilib ketay deyapmiz. Biz ham harakat qilaylik deb aytdik ona. Lekin hech qaysi xodimlar na pul yig'ilgani yo'q. Masalan, sestra sanitarkalarga umuman hammasi ko'ngilli bo'lib ovoz beryapti. Boshqa hech narsa nima yo'q. Doktorda aytgan gapini eshitib hayron qoldik. Tuhmatda u. U nimada ko'rsatilgan narsalar umuman hech qaysi bo'lgan. Bizga nima masalan mana qabulxonalar mana shu yerda kiringlar so'raylar. Bemorlarimizdan so'raylar. Bu hech kimda ham endi ortiqcha bir nimasi yo'q, lekin doktor sifatida masalan men aytsam bemorim ha doktor deydi, xo'p deb beradi. Hamshira yordam olgandan keyin shularga xursand bo'lsa, agar yordami ma'qul kelgan bo'lsa, bo'pti deb beradi. Bo'lmasa majbur emas bu narsani. Yol birodar gruppalarimiz bor, qandashlar, nimalar bor, o'shalardan oldik. To'g'risini aytamiz. Shunaqa endi doktor ham lekin hali ertalab juda xafa bo'ldilarda. Men sizlarni majburlamagan bo'lsam, bir narsa qilmagan bo'lsam, yutsak o'zimiz uchun-ku shu narsa debdi. Biz ham hayron qoldik, lekin o'shani tagiga yetaylik. Kim ekan o'sha tibbiyotimizni shu darajada unaqa qilib olib chiqadigan odam dedik oxiri. Shu narsaga yetib keldik-da. Endi ularga topib bo'lish kerak bo'lsa, jinni bo'lsa ham familiya ismi bo'lar o'sha chiqqan odamni tayida. Yo, yashirin bo'lardimi hammasi? Men O'zbekiston tumani tug'ruqxona bo'limini katta doyasi bo'lib ishlayman. Ijtimoiy tarmoqlarda tarqalgan open byudjet to'g'risidagi ma'lumotlar bizning tibbiyot birlashmasida noto'g'ri tarqatilgan. Bizda hech qanaqangi majburlash ham bo'lgan yo'q, pul ham yig'ilgan yo'q. Hech qanaqangi open byudjet uchun biz o'zimiz tashabbus bilan chiqib, o'zimizni mana shu tibbiyotimiz yaxshi bo'lishini xohlab, shu ishni o'zimiz tashkillashtirdik. Hech qanaqangi bizda tibbiyot birlashmasimiz boshlig'i tomonidan majburlanganimiz ham yo'q, pul ham taklif qilingan yo'q. Xodimlarni o'zi tashabbus bilan chiqib open byudjetda o'zimiz taklif qildik. Hech qanaqangi xodimlar majburlangani yo'q. O'zbekiston tuman shoshilinch qabulxona bo'limi mudiriman, Nurmat Hayotbek Begmatovich. Mana shu Eltuzda berilgan chiqqan fikrlarga shuni o'zimning fikrimni bildiramanki, bizda haqiqatan ham shu open byudjetga o'zimiz harakat qildik, tashviqot qildik, o'zimiz shu yutishga harakat qildik, chunki shifoxonamizda bir ikkita qiyin joyi remont bo'lib qoladi, bir chiroyli bo'ladi. Xalqimizga tibbiy yordam ko'rsatishni sifatini yanada oshirish maqsadida o'zimiz harakat qildik, aytdik xodimlarga. Lekin bu yerda hech qanday pul yig'ish yo pul to'g'risida gap ketgan yo'q. Agar dedim bizni haligi hurmat qilgan, nima qilgan bo'ladigan bo'lsa, ovoz beradi deb ovoz oldik. Agar biz pul yiqqanimiz hozir 13-o'rinda emas, 1-o'rinda bo'lgan bo'lardik. Bu hammasi noto'g'ri narsalar. Masalan, xodimlarimizdan ham so'rashlari mumkin, boshqalardan ham so'rashlari mumkin. Lekin tashviqot qilganmiz, lekin pul bu yerda aralashmagan. Pul yig'ib, puldagi nima qilganimiz yo'q. Shu gapni gapiraman xolos. Mana men bo'lim mudiri sifatida aytganman, lekin yordam bersalaring, shu qarindosh urug'laring, oila a'zolaring bilan shu shifoxonamizni bir nimasiga bir chiroyli bir ikkita bo'limimiz remont bo'lib qoladi degan maqsadda aytganmiz. Bolalar bo'limida ishlayman. Bolalar bo'limi mudirasiman. Bo'limimiz aynan open byudjetga qo'yilgan.
bo'limimiz haqiqatan ham ta'mirtalab. Lekin boshlig'imiz tomonidan hech qanaqangi majburlash bo'lgan yo'q. O'zimizning ishchilarimiz ham mana shu banisamiz ham juda katta armiyaga ega. Agar hamma ovoz berganda ham juda katta ovozga ega bo'lardik. Bunaqangi majburlash ishlari bo'lgan yo'q. Lekin kasallarimiz ham yordam beryapti. Xolislar o'zlari mayli bo'lim uchun bo'ladigan bo'lsa deb berganlar bor. Ovoz berganlar, yordam berganlar bor. U boshlig'imiz, ya'ni glavvrachimiz yumshoq tabiatli odamlar. Hech qachon birorta yig'ilishlarda ham, nimalarda ham bizga qattiq munosabatda bo'lishmagan. U gaplar yolg'on, unaqa gaplar. Pul yig'ildi, boshqa tomondan tazyiq o'tkazildi degan gaplar yolg'on emas. Men Yusupova Zuhra Qudratovna, shu bolalar bo'limini chaqaloqlar postida shifokor bo'lib ishlayman. Mana Open byudjet to'g'risida tarmoqlarda noto'g'ri ma'lumotlar bo'libdi. Uni eshitib biz ham juda xafa bo'ldik. Masalan, bizni bo'limda mana go'daklarda, mana bolalarda hammasini yaxshi mana shu bo'limda yaxshi yotish uchun, chiroyli bo'limlarda bo'lish uchun, remonti uchun mana Open byudjetga qo'yilgan ekan. O'zimiz ishchilar bilan, tashabbus bilan mana chiqib, mana shu Open byudjetni o'zimiz qilyapmiz. Bizdan hech qanaqangi bir pul talab qilgan yo'q, pul yig'inglar degan yo'q. Bizga hech kim tazyiq o'tkazgan ham yo'q. Faqat shu bo'limimiz yaxshi bo'lish uchun o'zimiz harakat qilyapmiz. Shu yaxshi joylarda ishlaylik biz ham, chiroyli joylarda ishlaylik, chiroyli remontlarda ishlaylik. Havas qilsin, tashqaridan kelgan kasallar ham deb uyutli bo'lib, chiroyli bo'lib yotsin. Yaxshi sharoitlarda deb o'zimiz harakat qilyapmiz. Yaxshi. Rahbar tomonidan 10 ta ovoz to'plamasang yoki 20 ta ovoz to'plamasang, hayibsan beraman yoki ishdan haydalasan, majbursan mana shuncha ovoz to'plashga degan bir bosimlar bo'lyaptimi? Yo'q, hech qanaqangi bosim bo'lgan yo'q. Rahbarimiz faqat tushuntirishdi. O'zlaringni bo'limlaring uchun deyishdi. Hech qanaqangi bizga bosim ham o'tkazgan yo'q, boshqa ham qo'ygan. O'zimiz to'playapmiz. Tanish bilishlarimiz, masalan, o'zimizning qarindosh urug'larimiz, bemorlar eshitib, bemorlar ham mana shunday yaxshi sharoitga beradigan bo'lsa, biz ham tashlaymiz dedi. Lekin hech qanaqangi pul, tazyiq, unaqa narsalar o'tgan yo'q. Bo'lgan yo'q. Yo'q. Hammadan so'rashlaringiz mumkin bo'limga kirib, hech kimdan pul yig'ilgan yo'q. Bu noto'g'ri narsa. Pul, yog', unaqa narsalar noto'g'ri. Nima sababdan shunday bir holat ijtimoiy tarmoqda tarqadi deb o'ylaysiz? Endi bilmay qoldim, o'shani eshitib biz ham juda xafa bo'ldik. Endi bilmadim nima sababdan, balki birorta xastalash bormi yo bir yomon. Masalan, o'sha kim qildi ekan o'shani? Agar meditsina xodimi qilgan bo'lsa, biz juda xafa bo'ldik. Chunki nahot o'zini mana shifoxonasiga, o'zini больницasiga yordam berilsa, yaxshi remontlar bo'lsa, nahot shuni ko'ralmasa. Masalan, hammamiz harakat qilib yotibmiz, hamma bo'lim harakat qilyapti. Shu hamma bittami, ikkita bo'lim bo'lsa ham remont bo'lsin, bizda ham shaharlarga o'xshab yangiliklar, nimalar, apparaturalar bersin, chiroyli remontlar bo'lsin, chiroyli sharoitlarda yotsin bemorlarimiz deb hamma harakat qilyapti-yu, bu qanaqangi inson ekan men tushunmadim. Shaxsan men terapiya bo'limida ishlayman. Terapiya bo'limimizni Open byudjetga qo'yib shu bo'limimizni rivojlantirish uchun shaxsan o'zimiz xodimlar tashabbus bilan chiqqanmiz. Biz hech kim hech qanaqangi majburlash, bizga bosim o'tkazish, hech qanaqa nimalar bo'lmagan. Rahbar tomonidan Rahbar tomoni yo'q. Rahbar tomoni rahbarimiz ayniqsa bizni juda unaqa bir tashkiliy ishlarga majburlaydigan odam emas. Rahbarimiz hech qachon bizni majburlamaganlar. O'zimiz terapiya bo'lim xodimlari tashabbus bilan chiqdik. Bo'limimizni chiroyli qilish maqsadida shu Misol 10 ta ovoz yig'masang yoki 20 ta ovoz yig'masang, senga nisbatan hayibsan deb e'lon qilaman yoki yo'q, unaqangi. Ishdan bo'shaysan degan va'dalar bo'lgan yo'qmi rahbariyat tomonidan? Yo'q, hech kim bizni majburlagan yo'q. Biz o'zimiz shaxsan oilamiz, qarindosh urug'larimizga yotgan bemorlarimiz ovoz berib, tashabbus bilan chiqdik o'zimiz. Hech kim bizni majburlagan yo'q. Hop, nima deb o'ylaysiz? Mana shu ijtimoiy tarmoqqa mana shu xabarni tarqatgan shaxs yoki o'sha fuqaro umuman olganda to'g'ri bir holatni tarqatganmi? Yo'q, bu hammasi yolg'on ma'lumot berishgan. U birov majburlagan yo'q. Biz o'zimiz terapiya bo'limi, shaxsan terapiya bo'limi xodimlari o'zimizdan chiqqan tashabbus bu. Bo'limimizni rivojlantirish uchun. Men terapiya bo'limida katta hamshira bo'lib ishlayman. Bo'limimiz eski binoligi uchun xat bilan chiqqanmiz, doktorimizga bo'limimizni Open byudjetga qo'ygizganmiz. Xodimlarimiz bilan hech qanaqa pul yig'ilgan yo'q. Birinchi kun Open byudjet boshlangan kuni o'zim navbatchilikda qolib,
bemorlardan, bemorni uyidagilardan, xodimlarimdan ovoz to'plaganmiz. Hech qanaqa baytga pul aralashmagan. Keyin glavvrachimiz Avazbek Tolmasovich hech qanaqa majburiyat o'tkazgan yo'q. Agar bizni majburlagan bo'lganda biz 13-o'rinda emas, 1-o'rinda bo'lardik. 3,5 mingta xodim bittadan ovoz berganda ham 3,5 mingta yiqqan bo'lardi. Agar glavvrach majburlaganda hech qanaqa unaqa holat bo'lgan yo'q. Bo'limda kichik tibbiyot xodimidan, hamshiralardan hech qanaqa pul mablag'lari yig'ilmagan. Kasallar o'z xohishi bilan ovoz berishyapti. Vrachlarimizga kelgan bemorlar ham o'zlari 10 tadan 5 tadan ovozi bo'lsa berib ketyapti. Hech bu ijtimoiy tarmoqdagi noto'g'ri ma'lumot deb o'ylayman men. Xabarda o'sha Eltuz ijtimoiy tarmog'iga yuborgan shaxs qanaqa inson deb o'ylaysiz? U nima desam bo'ladi? Tibbiyot xoini yoki glavvrachni o'rniga o'tirmoqchi bo'lgan odam deb o'ylayapman men. Boshqa meni fikrim yo'q. Ijtimoiy tarmoqlarda tarqalgan xabar yuzasidan kelib biz O'zbekiston tuman tibbiyot birlashmasi xodimlari bilan suhbatlashdik va ularning fikrlarini tingladik. Endi esa xulosa chiqarish o'zingizdan. Bizni kuzatishda davom eting.